Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Kimlar kolsa kerak bo'lsa, qilib beramiz. Доставка xizmati ichida qilib. Manzilimiz Tufroqqal'a tumani, Obod mahallasida, Damas zavodi yaqin, Pitnak shahriga yaqin. Pitnak shahridan 3 kilometr turadi. 80lik, 1lik, 1.15lik razmerlarimiz bo'ladi. Доставка xizmati bepul ichida bo'ladi. 80lik 70 ming so'm, 1lik 80 ming so'm bir donasi. 1.15liki 90 ming so'm bo'ladi bir donasi. Balandligi 25 bo'ladi. 2 metrlik joyga 8 dona ketadi. Qopqoq ham pul bo'ladi. Qopqoq ham shu baho ichida ketadi. 80liki 70 ming so'm, 1lik 80 ming so'm, 1.15liki 90 ming so'm. Yana ichonda 550 ultra sementlar bilan qilib qo'yibmiz. Quyib turibmiz yana Qoraqalpoqning sementidan, 550 plus ultra degan sementdan vibratorlar bilan uriladi. Мешалка lar bilan qoriladi, ручной ishlanmaydi. Yana o'sha yerda yana bugungi quyilganlar bilinib turadi, yana quyib turibdilar. Ivanda yana tayyor razmerlarimiz bor. Bemalol заказ berishlaringiz mumkin. O'shanda yana quvurlari, tayyorlari, bemalol заказ berasizlar. O'shanda yana tayyorlari bor, yana bemalol yana. Заказ berajak bo'lsangizlar, доставка xizmati ichida bepul bo'ladi. 80lik, 1lik, 1.15lik razmerlarimizdan bo'ladi. Конкретный bo'ladi. Bemalol заказ beraverasizlar. Pastda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Agar magazinchilar ishlashamiz degan bo'lsa, ularga оптом narxida, chegirmada qilib beramiz ularga. Olib ketadilar shu yerdan, chiroyli qilib, narxini arzon aytib qilib beramiz. 50ni 100ni oladigan magazinchilar bo'lsa. Neydi? Mahallani ichidagi доставка xizmati ichida ular 7 10 oladi, uni lekin undan chegirma qilib aytib bo'lmaydi. 80 80ligi 70 ming so'm, 1ligi 80 so'm, 1.15ligi 90 ming so'm donasi. Balandligi 25 santi bo'ladi. Qalinligi 7 7,5 santi chiqadi. Qalin vaj, yupqa vaj emasdan конкретный vaj. Bemalol заказ berasizlar. Omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling.